Mehr operatsiyasi faqatgina O'zbekiston bilangina bog'liq emas, bilasiz. Albatta. Bu xalqaro proyekt, chunki birinchidan O'zbekiston bir necha davlatlar bilan til topishi kerak, kelisha olishi kerak va biz hozir mana bu operatsiya orqali O'zbekistonga kelganlar, vataniga qaytganlar bilan gaplashdik va ular umuman olganda O'zbekiston hukumatidan nihoyatda minnatdor. Lekin qiziq bir jihati, ular bu yerdan qaysidir jihatdan qochib ketgan odamlar, ya'ni o'zlaricha yangi imkoniyatlar izlab, yangicha bir hayot izlab ketgan odamlar. Nimaga kerak ular O'zbekistonga va hozir? Mana shu insonlar, ular kim? Mana shu savolni bersak, sizni savolingizga javob topiladi. Bu insonlar bizning qardoshlarimiz, bizning millatdoshlarimiz. Endi tasavvur qiling, uzoq bir qarindoshingizda bir qayg'u bo'ldi, uni bolasi yetim qoldi, yo bir kasal bo'lib qoldi. Siz insoniy burchingizni qalbingizdan his qilasiz. Siz ularga mas'ulsiz. Bu ham odamiylik jihatdan, ham fuqarolik jihatdan biz ular oldida mas'ulmiz. Ular adashgan. Ularga nimalardir va'da qilingan. Ularni bu chiqib ketishlari ularda o'sha bilimni yetishmasligi, ilmni yetishmasligi va yaxshi hayotga, boylikka, balkim bir mehnatsiz hayot kechirishga bir ishonch bilan chiqib ketishgan, lekin dunyoni hech chekkasida yo'qki, mehnatsiz hayot kechirish mumkin bo'lsa. Hamma joyda avval mehnat bo'linadi, keyin farovonlik bo'ladi. Demak, ularga nimalarnidir yolg'on va'dalar berilgan va ular shunga ishonib chiqib ketishgan. Faraz qiling, o'zimizni bir bolalarimiz shu joyda talato'p ichida, o'sha o'q yomg'iri ichida juda bir dahshatli holatda dunyoga kelib, o'sha joyda oqqan qonni ko'rib katta bo'ldi. Biz qanday qilib biz inson sifatida, o'zbek sifatida bularni o'z holiga tashab qo'ya olamiz? Xo'p, biz ularni olib kelmadik. Nima bo'ladi? Ulardan shu jangarilar paydo bo'ladi, o'g'il bolalaridan, qiz bolalaridan kim voyaga yetadi, buni faqat Xudo biladi. Shuning uchun ham biz shu tarix oldida mas'uliyatni bo'ynimizga olib, mana o'sha bu muzokaralar oson bo'lgani yo'q. To'g'ri aytdingiz. Bu o'sha jang ketayotgan hududlarga kirib, ularni olib chiqishga ruxsat olish, ularni yig'ish, ularni davlatlararo bir shahardan ikkinchi shaharga olib kelib, ana u joydan olib kelish. Pandemiya sharoitidamiz. Ana shu sharoitda bularni olib kelishni davlat o'z bo'yniga oldi. Meni fuqaroyim deb. Chunki bizning asosiy qonunimizda O'zbekiston fuqarolari dunyoning qaysi chekkasida bo'lmasin, davlat uni himoya qilishni o'z zimmasiga oladi deb bitib qo'yilgan. Shuning uchun ham biz mana shu narsani olib kelinganini men fuqaro sifatida, mayli deputat sifatida, bir ayol ona sifatida buni yoqlayman. Chunki oson emas. Ularda dunyo qarash o'zgargan, hayotga munosabat o'zgargan, lekin endigi vazifa ular mana kelishdi, bu qiyinchilikni ko'rib kelishdi. Ular endi vatan nimadi? Tinchlik, xotirjamlik nimadi? Tinch yotib, tinch turish nimadi? Ertangi kunga ishonch, ertaga bir-birda nonini bo'lishi degan narsaga bir ishonch paydo bo'lishni endi his qiladilar. Shuning uchun ham bu juda zarur edi. Qachon xabar topdingiz qonunchi sifatida mana shu operatsiya haqida? Oliy Majlis qanchalik biladi bu ishlar haqida? Qachon bilasiz? Jarayon haqida bilasizmi yoki qaror qabul qilinib vatandoshlar olib kelinganidami? Sizga qachon xabar berishadi bu borada? Bu narsa mana avvalgi yil ham bu 200 ga yaqin odam olib kelindi. O'zingiz bilib turibsiz, bu algazgina harbiylar bilan aloqador, o'sha har xil xizmatlar bilan aloqador ish bu, shunaqa jarayon. Bu ish tayyorlayotgani haqida biz xabardor edik. Mana shu harakat ketayapti, mana shu mehr operatsiyasi tayyorlanyapti deyilgan edi, lekin xavfsizlik jihatidan uning muddatlari, qachon, qayerdan, kimlar olib kelinishi albatta bu amalga oshirilmaguncha bu oshkor qilinmaydi. Lekin shu kunlarda bu narsa bo'lishi kerakligidan biz xabardor edik. Va qanday oshirilayotgani haqida ham aytishdimi sizga, masalan, deylik, maxsus xizmatlar deb, maxsus xizmatlar bu ish bilan shug'ullanyapti. Buning uchun albatta bu ishni ko'rgan shu maxsus xizmatlar davlatlararo muzokaralarni, muhokamalarni, chunki bu ko'p tomonlama jarayon. Bu faqat O'zbekiston olib kelaman dedi-yu, ular bizga qo'llab topshirdi degani emas. Bu joyda juda katta xalqaro jarayon ketdi, muhokamalar ketdi. Ular oson bo'lgani yo'q. Oxirgi
daqiqagacha ularni chiqarib yuborishga ruxsat berishi bu juda katta savol ostida turdi. Shuning uchun ham o'sha xavfsizlik masalasi bo'yicha bu narsa birozgina hammaga oshkor qilingani yo'q. Boyagi mana mehr operatsiyasi dedik. Men shu narsani bu narsa o'ylaganimizdan keyin mana shu operatsiya haqida mana shu haqida nima uchun mehr? Nima uchun mehr deb ataldi? Saxovat deyilishi mumkin edi, ozodlik deyilishi mumkin edi. Nima uchun mehr? Mehr so'zining lug'aviy ma'nosi bu quyosh degani. Quyosh hammaga birdek nur sochadi. U kim bo'lishidan, qaysi qit'ada yashashidan qat'iy nazar, quyosh hammamizga baravar nur sochadi. U gunohkor, yo zo'r odam, yo bir jangori, bir gunohkor deb yoki bir jinoyatchi emas. Quyosh hammaga birday mehr sochadi. Shuning uchun ham u adashgan bo'lishi mumkin, turli bir noto'g'ri ishlarni qilgan bo'lishi mumkin, lekin mehr quyoshi ularni mana o'ylaymizki, ularning qalbida paydo bo'lgan mana shu tahlika yoki bo'lmasam turli xil tuyg'ular mana shu mehr quyoshidan eriydi. Albatta ular mehr ko'rgandan keyin mehr nimaligini tushunadi va tinch hayotga qaytadi. Sizda biror bir xavotir bormi ular yuzasidan? Nimalarda ehtiyot bo'lishimiz kerak degan bo'lardingiz? Mana ular yangi hayot boshlashyapti, jamiyatga qo'shilishadi, to'g'rimi? Yosh avlod, ayollar, mana gaplashdik, yosh ayollar, ular ham o'ziga xos ta'sir kuchiga ega jamiyatga qo'shilar ekan. Ya'ni ko'plar ularning tajribasi bilan qiziqadi, taassurotlari bilan qiziqadi va hamma ham mantiqli to'g'ri qaror qila olmasligi mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Endi xavotir deganda mana shu insonlarni bu tinch hayotga ko'nikib ketishi qanchalar oson kechar ekan, ularni ko'rgan, o'sha olgan salbiy hayot tajribasi bularni kelgusi hayotiga qanday bir ta'sir qilar ekan va ularni qarindosh urug'larida ularga bo'lgan munosabat, chunki mahalla ko'y oldida bizni qora qilib ketgani bor, mayli o'sha joyda farzand orttirib kelgani bor. Biz musulmon xalqmiz. Bu albatta birozgina salbiy qarash bo'ladi, lekin baribir boyaga aytganim, bizni yaralishimizda, bizni xamirimiz qorilganda o'sha bir chimdim mehr ortiqroq solinganki, biz ularni kechira olamiz. Lekin biz qanchalar ularni bag'rimizga olsak, boyaga aytganim o'sha mehr bilan ularni qalbini erita olsak, albatta ular ko'nikib ketadi. Chunki ular zulmni, qiyinchilikni, kerak bo'lsa ochlikni, muhtojlikni, eng qiyin umidsizlikni ko'rishdi. Endi ularga agar umid berilsa ertangi kunga, albatta ular mana shu umid bilan ertangi kunga ishonch bu eng muhim narsa hayot kechirishimizda. Asosan ayollar va bolalar haqida gap ketmoqda. Erkaklarni ham olib kelish kerakmi? Bu qaynoq nuqtalardan ular haqida ham o'ylash kerakmi? Albatta o'ylash kerak. Mana oxirgi yillarda e'tibor beradigan bo'lsak, davlatimiz tomonidan inson huquq va erkinliklari bo'yicha juda katta islohotlar davom etyapti. Nafaqat davlatimiz ichkarisidagi fuqarolarimizga, balki davlatimizdan tashqarida bo'lgan fuqarolarimizga juda katta e'tibor beryapti. Bu biz eng katta qomusimiz Konstitutsiyaning 22-moddasida o'z asosida yozilgan. Albatta berishimiz kerak. Sababiki biz shunday millatmizki, mehr-oqibatli millatmiz. Ko'pgina fuqarolarimiz kimlardir adashib turgan, kimlardir qanaqadir g'oyalariga ishonib ketgan jarayonlar ham bo'lgan. Oliy Majlisning roli qanchalik bu yerda? To'g'ri tushunyapmiz, Prezident Mirziyoyev buni xohladi va mana amalga oshirildi. Lekin mana siz shaxsan qachon bildingiz bu operatsiya haqida? Qanchalik ta'sir qila olasiz bu operatsiya bilan bog'liq qarorlar, jarayonlarga? Bilasizmi, bundan bir necha yillar oldin bizda amnistiya degan bir tushuncha bo'lardi. Mana oxirgi yillarda afv etish bu juda katta islohotlardan bittasi. Oliy Majlis o'zi qanday deyiladigan bo'lsak, o'zi Oliy Majlisdan jamiyatga chiqayotgan qonunlar, misol uchun qonunlar, bu hammasi aslida insonlarning erkinliklari va ravnaqi uchun xizmat qilinishi kerak. Oliy Majlis mana shu jarayonda juda katta bir pozitiv ahamiyatga ega bo'lishi kerak. Men bu operatsiyani o'sha boshlanish davrlaridan, tayyorgarlik jarayonlaridan bilgan edim va eshitgan edim va bu narsani men shaxsan inson sifatida va deputat sifatida juda katta qo'llab-quvvatlagan. Shu sababiki bizni
tashqarida juda ko'p o'zimizga yarasha fuqarolarimiz, bizga ko'p migrantlarimiz bor. Ularning huquqlarini himoya qilishimiz kerak. Ular ham bizni bir vatandoshimiz, bizni bir akamiz, ukamiz. Biz ularga albatta mehr-oqibatlik ko'rsatishimiz kerak. Bu to'g'ri yo'l deb o'ylayman. Mana anchadan beri O'zbekiston kimga ochiq bo'lishi kerak, kimga yopiq bo'lishi kerak degan savol muhokamada. Va bu borada qandaydir bir qat'iy fikrlar shakllangan, ya'ni davlatga qarshi jinoyatlar qilgan bo'lsa, turli ig'volarga aralashgan bo'lsa, terrorizmga aralashgan bo'lsa, ekstremistlarga ergashgan bo'lsa, ularga O'zbekistonda joy yo'q degan gaplarni eshitganmiz. Eng yuqori pog'onalardan. Lekin mana O'zbekiston 300 ga yaqin, mana 300 dan ortiq fuqarosini hozir olib keldi va yana davom etadi bu narsa. Va davom etadi. Va buni deylik xavotir va qandaydir bir shubha va gumon bilan kuzatayotgan o'zbekistonliklar nima degan bo'lardingiz agar ular aytsa, bu insonlar nima keragi bor, shuncha millionlab odamlarning millionlab dardi bor, ularni eshiting, ularga yordam bering. Bular deylik sizdan yuz o'girib ketgan odamlar, mayli bola bo'lsin, ayol bo'lsin, lekin ergashgan kimlargadir. Siz juda to'g'ri va bir masalani ko'tardingiz. Bundan ancha yillar oldin shunaqa holatlar bo'lsa, mahalla kuyida umuman tumanlarda yoki qishloqlarda shunaqa holatdagi fuqarolarimizga boshqacha nazar bilan qaragan vaqtlar ham bo'lgan. Men nima derdim? Albatta, nima bo'lgan taqdirda ham biz hammamiz insonmiz. Biz hammamiz O'zbekiston fuqarosimiz. Albatta mehrli bo'lishimiz kerak. Men hozirgi kunda ham 2019-yilda kelgan fuqarolarimizdan kelgan insonlardan men o'zim tanishib bir o'rganib ko'rganimda bir xil hayotni kechirishyapti hozir. Bir xil O'zbekistonda ichkarida bo'lgan fuqarolarimiz kabi bir xil ishlashyapti, bir xil hamma huquqlardan foydalanishyapti. Moslashib ketishyapti. Va ularda siz mana kuzatishingizcha bir jiddiy muammolar bo'lmayapti. Jiddiy muammolar yo'q. Men jiddiy bir odamda bir depressiyaga tushadigan muammolar men kuzatganim, ko'rganim yo'q. Aynan mana shu o'tmishi bor. To'g'ri. O'zbekiston ba'zida biz eshityapmiz tanqidchilardan, O'zbekiston bu qadar kuchli emas diplomatik jihatdan yoki tashqi siyosatda u qadar o'tkir emas, borib kurd lagerlariga kirib ular bilan til topishib, bu yerda katta qudratli davlatlar haqida gap ketyapti. Rossiya, Turkiya, Amerika va O'zbekiston albatta nimalargadir kelishgan holda shu ishni qilyapti. Ya'ni shunday o'zidagidek mana shunday silliq kechmayotgan bo'lishi kerak. Qandaydir bir murosalarga borayotgandir, qandaydir bir kelishuvlarga borayotgandir degan shubha gumonlar bor. Bilasizmi, davlat rahbari shu birinchi bo'lib shu prezident bo'lib saylanganlarda eng katta e'tibor bergan javohirlardan bittasi bu tashqi siyosatga. Siz to'g'ri aytyapsiz, oxirgi biz tan olishimiz kerak, bir necha yillar oldin biz hatto O'rta Osiyoda liderlik qanaqadir bir pozitsiyani bergandek deymizmi yoki kimgadir bir boy bergandek tuyuladi. Siz aytayotgan narsa to'g'ri. Bu narsani u davlatlardan fuqarolarimizni olib kelish uchun tashqi siyosatimiz juda mustahkam bo'lishi kerak. Mana BMT Birlashgan Millatlar Tashkiloti ham bu narsada o'z ekspertlari o'zlarining fikrlarini bildirishdi. Bunday operatsiyalarni butun dunyoda sanoqli davlatlargina bugungi kunda amalga oshirgan va o'ylaymanki, mana biz parlament sifatida mana shu ish boshlagan paytdan beri men aytishim mumkinki, biz tashqi siyosatda ham juda katta bir mustahkam bir pozitsiyaga, ya'ni o'ringa ega bo'lishga harakat qilyapmiz va bunga sekin-sekinlik bilan chiqib boryapmiz. Hozir ular yangi hayotga tayyorlanishyapti. Lekin qiziq tomoni shuki, ularning asl ildizi shu yerdan. Ular vatanda yangi hayotga tayyorlanishyapti. Va ularga bergan savollarimdan biri shu bo'ldiki, o'zingizni qanchalik aybdor yoki gunohkor deb his qilyapsiz? Bormi shunday bir hissiyot sizda deganimizda, ha deb javob berishdi. Lekin O'zbekiston jamiyatiga qo'shilishdan qo'rqishmayapti. Qo'rqishlari kerak emasmi? Yo'q. Men bu fikrga qo'shilmayman. Sababi men shaxsan o'zim Mehr 1 operatsiyasida shu ayollar bilan, shu bolalar bilan birga yashadim. Ularni har bitta yurishi, har bitta turishi, har bitta gapi, ularni har bitta ko'nglidan, dilidan o'tayotgan narsam bilan birga bo'ldim.
chunki ular to'g'ri bir paytlar kimlarnidir gapiga ishonib, kimlarnidir qanaqadir balandparvoz va'dalariga ishonib ketishgan, lekin bugun ular o'sha joyga borgandan juda ham pushaymonligini men o'zim sezganman. Ular o'sha yerga borib to'g'ri farzandli bo'lishdi, kimnidir yo'qotdi, juda katta yo'qotishlar bo'lgan ularda. U yashash sharoitini yo'qotdi. To'g'ri ularda qasdir ma'noda juda ham katta aybdorlik hissi borligini men sezdim. Lekin o'sha odamlar, o'sha insonlar bizni vatandoshimiz, O'zbekiston fuqarosi. O'sha operatsiyani tashkillashtirish o'zi bir jarayon og'ir bo'lgan. Ularni qabul qilishda o'sha Bo'ston sanatoriyasida hamma elementlariga, hamma jihatlariga alohida e'tibor qaratdikki, o'sha kelayotgan bizani O'zbekiston fuqarolari kimnidir qanaqadir joyda adashgan bo'lsa, u o'zini o'sha aybdorlik hissini bilib turib qaytib kelyapti. Biz ular bilan gaplashganimizda ayniqsa men bitta momentini aytib o'tmoqchiman. 3 yashar, 4 yashar bolani onasi yetaklab ketyapti. Bo'ston sanatoriyasini ko'rdingiz, juda ham chiroyli. Hamma sharoitlarni yaratganmiz. O'sha bolalar o'yingohi, bolalarga atab qilingan bog'cha, maktab, o'quv qurollari, o'sha bolalarni o'zini yana ham bir o'sha yerdagi yaqin sharqda janggohlarning ichida bo'lgan vaziyatni esdan chiqarish uchun, ularga psixologik yordam berish uchun hamma sharoit yaratdik. Shu bitta 4 yasharmi, 3 yashar bola ketyapti, qizaloq, chochlari jingali, shunaqa bir mehrim tushdi shu bolaga, shu qizga. Ketyotganda gul ochilib turibdi, sariq gul. Ketyotib onasini shunday etagidan tutdi, aytdiki, "Aya" dedi, "Bu nima?" dedi. Gulni ko'rsatib, "Bu nima?" dedi. Shunda men o'zimda shunaqangi bir narsani tuydimki, bu bola gunohkor emas-ku. O'sha joylarda, urush bo'layotgan joyda, bombalar portlayotgan joyda tug'ilganiga aybdor emas-ku. U bola bizani vatandoshimizning farzandi. Demakki, bunga biz o'zimizning mehrimizni bersak, uni ota-onasiga mehrimizni bersak, uni yashash sharoitiga mehr bersak, u bizga yana qaytadi. U bizani farzandimiz bo'ladi, u bizani shu yurtimizga kerakli farzand bo'lib o'sishiga bir turtki bera olgan bo'lardik. O'zbekistondan endi nima xohlaysiz deb so'raganimda yoki xalqaro hamjamiyatdan hech narsa, bizga xotirjam hayot kerak, biz jamiyatga qayta qo'shilamiz va hayotimiz davom etadi deyapti. Lekin O'zbekistonda millionlab aholi bor. Endi mana biz o'zimiz kuzatishimizcha, bilishimizcha ularga Suriya, Iroq va boshqa davlatlarga ketgan, jangarilarga qo'shilgan yoki o'sha jangari turmush o'rtoqlariga ergashib ketgan ayollar dushman, xalq dushmanlari, to'g'rimi? Balki insoniyat dushmanlari degan bir informatsiya berilgan, nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro hamjamiyatda ham. Ya'ni bu insonlar haqiqatda tinchlik tarafdorlari emas, bular radikalizm, mutasiblikka ergashgan insonlar deb aytmoqchimanki, jamiyatning qolgan qismichi, ular bu insonlarga qanday qarash ham muhim emasmi davlat uchun? Davlat uchun muhim, chunki ba'zi birda shunaqa fikrlar ham bo'ldi, lekin nega kerak bizga degan, to'g'rimi? Bu insonlar. Bu endi unaqa juda ham kam bo'ldi. Chunki o'sha joyda biz uchrashuvlarni ham qildirdik. Uchrashuvlar bo'ldi. Ana o'sha joyda ularda bunaqa vaziyatlarda, bunaqa narsada juda ham og'ir ekanligini, lekin boya yuqorida aytganimdek, ular bizani O'zbekiston fuqarosi ekanligini ham, lekin bu qaytarib olib kelishda ham juda ham ko'p ishlangan, juda ham ko'p tashkilotlar bu bilan suhbat o'tkazilgan, o'zini olib kelish ham oson bo'lmagan. Bu narsalar kechiktirib, ikkinchi marta urinishda bo'lgan holatlar ham bor. Lekin o'sha aholini o'rtasida ularni qabul qilishida ham, ularni shu jamiyatga kerak ekanligi, shu jamiyatda o'z o'rnini topa olishi va bu qaytarib kelgan ayollarimiz, bolalarimiz juda ham ich-ichidan afsusda ekanligini ko'rsatib bera oldik. Shu jarayonda men o'ylaymanki, meni shaxsiy fikrim va atrofdagilarning shaxsiy fikriki, bu siz aytgan boyagi yuqoridagi aytgan savol o'rinsiz bo'lib qoldi. Chunki juda ham aksariyat odamlar bu narsani qanaqaligini ko'rdi. Ya'ni jamiyat umuman olganda kechirimli demoqchisiz. Jamiyat tushunadi buni. Jamiyat buni tushunadi. Mana bizga bugun aytishdi, juda ko'plab yana o'zbekistonliklar hamon u yerda va kutishyapti, qolib ketishdi deb. Hozir masalan qanday harakatlar bor endi ularni olib kelish uchun va siz mana qonunchi sifatida qanchalik aralasha olasiz bu jarayonlarga, qanchalik ta'sir qila olasiz, qanchalik yordam bera olasiz? U yerdagi
nafaqat erkaklar, hozir o'sha yana ayollarimiz bor, yana bolalarimiz bor. Agar ularni qo'li qonga tegmagan bo'lsa, o'sha odam o'ldirmagan demoqchim, masalan, o'shanaqa vaziyatlarda tushib qolmagan bo'lsa, o'sha davlatimiz siyosatiga qarshi bo'lmagan bo'lsa, albatta ular yana qaytib kelishadi. Bu ishni davom etadi degan masalani qo'ydilar. Men o'ylaymanki, bu davom etadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'sha protokolga a'zo bo'lganimiz va o'sha 80 dan ortiq o'sha protokollarga a'zo qabul qilganimiz, bu ham hammasi shu qonunchilik bilan barobar keladi, hamnafas keladi. Men o'ylaymanki, qonunchiligimizda o'sha ishchangohlarda qolgan va boshqa o'sha qiyin ahvolda qolgan yurtdoshlarimizni qaytarib kelishda biz o'zimizni bor salohiyatimizni, bor imkoniyatlarimizni yo'lga qo'yamiz.